Korxonangizda har kuni yuk ortish, omborga joylashtirish yoki yuk mahsulotlarini yetkazish uchun ko'p kuch sarflanyaptimi? Unda sizga biz taklif qiladigan ishonchli, tejamkor va ortiqcha xarajatlarsiz ishlaydigan texnika yordam beradi. Gretel Machinery bilan ijara lizing hamkorligida aytib o'tilgan muammolarga yechim o'rnida Lonkin FT30T vilkali yuk ko'taruvchi погрузчик taklif etiladi. Ushbu погрузчик 3 tonnagacha bo'lgan yukni 3 metr balandlikkacha ko'tara oladi. Bundan tashqari, yon tomoniga siljitish funksiyasi, avtomat uzatmalar qutisi va ishonchli Sinchai dvigatel bilan jihozlangan. Qolaversa, ushbu texnika tor joylarda samarali ishlash uchun ham to'g'ri keladi. Yukni ko'tarish tezligi 480 mm/sekund. Boshqarish esa juda ham qulay va oson. Ijara lizing sizni to'liq qo'llab-quvvatlaydi, maslahat beradi, qulay shartlarni taqdim etadi va barcha jarayonda birga bo'ladi. Hoziroq bizga murojaat qiling va biznesingizga kerakli ushbu texnikani bugunoq rasmiylashtiring.